Assalomu alaykum. Mana bugun keyingi ob'yomimiz bo'lyapti. Tak 200 kvadratli xona. Mana tak hali boshlanishi, bir kunda o'zi mana shuncha narsa bo'ldi. Где-то bir 2 xona. Bu 10 santimetrlik bu. Mana ustamizda o'zi bor. 10 santimetrlik qilyapti ekan. 200 kvadratlik katta xona bu. Uyda usti lumboz bo'lyapti, pina lumboz. Sizlarga buni qalinligini ko'rsatib ketishim mumkin. Mana 10 santimetr. Avvalo 10 santimetrdan ham ziyod 10 santimetrga mo'ljallangan. Qalinligi mana 10 santimetrlik katta ob'yom bor. Usta, bu narxini nech puldan qilib beryapsiz? 10 santimetrlikda 55 dan qilib beryapmiz. Agar materialni olib bersa 50 dan qilib beramiz. Yani kelishtirilgan narxda 50 mingdan qilib berar ekan. Nima bo'lsa, obunachilar deymiz. Endi obunachilar kimga shunaqa xizmatlar bo'lsa aytaverasizlar. Mana pastdan telefon raqamlarini qoldirib o'tib ketamiz. Aynan mana shu ustanikini qoldirib ketamiz. Mana ko'raverasizlar, katta ob'yom. Mustahkamligi ham mustahkam. Где-то yarim soat bo'pti mana qo'yilganiga. Xizmat bo'lsa aytaverasizlar. Pina lumbas, pina blok ishlari ham bor. Sifati yaxshi.